Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan yana Valijon Abdullayev. Bugun mana yomg'irli kunlarimiz boshlandi. Allohning ne'mati. Bu joylarimizga ham mana qora salafanlarni tortdik. Hali tepalarni yopganimiz yo'q. Hozirgina salafan tortishda shuni qo'ygan baklari sinishi boshqalari bo'ladi. Tabiiy holat. Bugunga aytmoqchi bo'lgan gapim yomg'irli kunlarda ob-havoga qarab turib kasallikka qarshi kurashganimiz ma'qulroq bo'ladi. Sababi yomg'irli kunlar kelishidan oldin bir marta yaxshiroq fungisid berib turib, yomg'irli kunlar namlik tugagandan keyin yana bir marta berib yuborgan ma'qulroq. Mana gullar chiqardi. Bu yerga salafan kecha yopilgan, shuning uchun ozgina stressda. Stressdan chiqib ketadi inshaalloh. Bu tomonlarimiz hali yopilgan yo'q, endi sekin-sekin yopilishdi. Arafasida. Bu yerda kecha xomtaydan chiqarilgan. Kingsbury. Gul shodalari, xudo xolasa hosilni noyabrda oxirlariga terish niyat bor. Xo'sh, gul barglari qanchalik ko'p miqdorda bo'lsa, meva shunaqa yirikroq bo'ladi. Hozir bu yerda misol 8 ta berg bor, gul bergi. Mana shunga yarasha meva yirikroq bo'ladi, xudo xolasa. Mana gullar chiqarib bo'lyapti, xudo xolasa. Ularni olib turamiz. Sekin-sekin hammasi gullar chiqarib kelyapti inshaalloh. Keyin yana qultnoyni erta ekkanlardi. Qultnoylar ozgina g'ovlab qoladi. Shu munosabat bilan ozgina stress oldirish kerak. Shunda xudo xolasa inshaalloh ular ham gullab ketadi. Bugungi qisqacha ma'lumotimiz shu. Xudo xolasa namli kunlarda namli kunlar kelishidan oldin ozgina kasallikka kurashib turib, namlik sal yo'qolgandan keyin yana bir kasallikka kurashib, ayniqsa bizning holatda Kingsbury sal unshudringa moyroq bo'ladi. Shu holatda yaxshiroq e'tiborli bo'lganimiz ma'qulroq bo'ladi. Bugungi qisqacha ma'lumotimiz shu. Tanish joylar sog' bo'lsin, dehqonchilikka baraka.